Alaykum kanalimiz muxlislari, Kontra mahsulotini 4x4 profildan foydalanib mana ko'rinishdagi afyumalarimizni yasab, установка sini qilib beryapmiz. Ko'rishingiz mumkin. 1 metrini 130 ming so'mdan tayyorlab berdik. Ha, установка si отдельный bo'ladi, albatta. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsata olamiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqa. Bu eng arzon holatdagilardan, ha, bundan ham qimmatlari bor. Mana bu yerda arka qilib tayyorlab berdik. Bu полка bo'ladi. Bu tomon esa oshxona. Xolos reykalarni qatirishyapti. Kontra mahsulotni kapalagidan bo'ladi. Ko'pchilik biladi bu haqida. Bemalol telefon qilib aloqa chiqa olasizlar. Kanalimizga yangi insonlar, sizlardan bitta like va подписка kutib qolamiz. Kanalımizda barcha turdagi mahsulotlari sotuvda bor. Xorijiy firma xizmati ham albatta bor. Ha, yopib berish kvadratini xudo xohlasa 40 ming so'mdan kelishdik. Ha, tunukasini biladi, slipini biladi, hammasi ichida, установка si ichida, bir kvadrati 40 ming so'mdan. Ko'rishingiz mumkin. Holatlar чёткий, ustakalarimiz xudo xohlasa ishni yorib olyapti. Kanalimizga aytganimizdek yangilar like va подписка bilan qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Savollar bo'lsa albatta kommentariya yozib qo'ysangizlar, qo'ldan kelgancha javob beramiz. Videomizdagi ba'zi bir xato kamchilik uchun uzr so'rab qolamiz. Hammaga rahmat.